Mana ekranda ko'ryapsizlarmi? Mana shunaqa sichqonchasi yuradi. Pultni chapga o'ngga qilsanglar harakatlanadi. G'irt ichi LG bilan birga bir ishlangan. Bu Avalon televizori dunyodagi eng zo'r ekranlardan bittasi QLED. 43 talik televizorlarning 95% 4K Ultra HD bo'lmaydi. Aynan shu Avalon brendini 43 taligi 4K. Va bu tizimda ishlaydi. Magic Remote, ya'ni Magic pultda ishlayotgan. Mana o'sha aynan o'sha pult. Bunda ko'rib turganingizdek голосовой управленияsi ham bor. Mana Avalonni pultining orqasini ochib ko'rsatamiz. LG kompaniyasidan sotib olingan, ko'ryapsizlarmi? Pulti ham original LG niki, Indoneziyada ishlab chiqarilgan. Bu mayda yozuvlarda ko'rinmasligi mumkin, lekin kelib joy ko'rib olishingiz mumkin. LG bilan birga bir ishlangan operatsion tizimi LG niki, ko'ryapsizlarmi? Hamma ilovalarni bemalol ko'chirib olsangiz bo'ladi. Televizorimizda haqiqatan 4K formatida ko'rsatyapti. Bu kinolar ko'rish uchun ham, PlayStation, Xbox o'yinlarini o'ynash uchun ham eng zo'r razmerdagi televizor hisoblanadi. Bilasizlar, 43 talik televizorlarda 4K kamdan kam chiqadi, lekin Avalon brendi 3 yil kafolati bilan aynan shu televizorni chiqardi. Aynan shu 43 talik 4K formatida ko'rsatadigan QLED ekranli bu televizorimizning narxini $269 qilib beramiz. Agar QLED shart emas, uyga ommabop ishlatadigan desanglar, mana 4K da ishlaydigan yana boshqa modeli bor. Buni narxini $249 qilib beramiz. Pastdagi raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib buyurtma berishingiz mumkin. Rahmat hammaga.